Dostlar, eldimizde Köpel Türkmen Balxana. Hemmengiz bilasiz deb o'ylayman. Urganch Yangiariq yo'lindamiz. Dostlar, bugungi videorolikimiz Uyjanaqay boshlanadi. Balxanadan o'tasa Zekesh bor, Davdon. O'tgandan keyin chap tomonda yo'l bor, o'rtoqlar. Ajoyib arzon narxda yer o'rin sotiladi. Ikkita yo'li bor, do'stlar. Transportda muammo yo'q. Bu birinchi yo'l, ikkinchi yo'limiz Musika maktab yonidan girsangiz ham bo'ladi. Taxminan bir 700-800 metr ichana girasiz. Video oxirida narxni aytib o'tamiz. Zo'r narxda sotiladi, o'rtoqlar. Turkman mahallasi, o'rtoqlar. Bu yer. Hudud, zona. Endi, do'stlar, metan zapravkani yon boshidan giramiz. Yana shu yerdan. Bir 800 metr ichana giramiz, o'rtoqlar, ko'p emas. Bu birinchi yo'limiz. Like shu yerdan chiqmasin. Manzaraga qaranglar, o'rtoqlar. Top-toza havo. Jimjitgina. Tabiat. Urganch Yangiariq yo'li. Turkmanlik. Bon taraf musiqa maktab, o'rtoqlar. Hammangiz bilasiz deb o'ylayman. Ko'rdingizmi? Ikkita yo'l bor, do'stlar. Moldan kelsangiz ham bo'ladi, ya. Birinchi yo'l. И ikkinchi yo'l musiqa taraf yonidan kelsangiz ham bo'ladi. Arzon narxda, do'stlar, yer o'rin sotiladi. Fundament sokol qilingan, do'ppa-do'g'ri stroy materialini kelib, qurishni boshlab berasiz, o'rtoqlar. Shuni hozir bir qator birgalikda ko'rib o'tamiz, do'stlar. Gap bo'lishi mumkin emas. Do'stlar, yosh eldimizdagi, xudo xolasa, yer o'rin sotiladi. Assalomu alaykum. Yaxshimiz? Assalomu alaykum. Sog' salomatmiz. Brat, asosiy gaz truba o'tgan ekan, ang? Ova, gaz truba. Gazdan muammo yo'q, ang? Gazdan muammo yo'q. Gazdan muammo. Aholi odamlar yashab turibdi ekan, ang? Ova, hamma yerda. Mandan o'ng tarafdan, ich chap tarafdan odamlar, xalq yashab turibdi. Пожарный ход bo'lgan. Ha, bu пожарный ход bo'ladi, ang? Ova, mana ham oldinda bir yon boshda 4 metr, arkada 4 metr пожарный ход. Razmini kelib o'tsak, Razmeri 240 kvadrat. Ova. Dokumentdan 240. Dokumentdan 200 fundament sokul bo'lgan, podushkalar atilgan, ikki etajdan maslab solingan bu. Armaturlar ham chiqib turibdi, ang? Armaturlar chiqib turibdi. Esa bir qator qisqa tushuntirib o'tsak. Planirovkasini. Planirovkasi beri girgan yeri bo'ladi, dalani, lestnitsasi bo'ladi, bu yoqda zali, kuxnyasi, spalnisi. Bu yer dalan bo'ladi, ang, bunda? Bu yer dalan bo'ladi. Razmerini aytib o'tsak, примерно, taxminan. Примерно 5-6 mı shundan bo'lsa kerak. Dokumentlardagi loyihasi chizilgan. Tushunarli. Banda Dan zali bo'ladi. Zal. Aha. Bu yeri kuxnyasi bo'ladi. Ava. Bu yeri spalni bo'ladi. Bu yer koridori, ana bu yer tualet banyasi bo'ladi. Zinani o'zi qo'yaveradi, qolgan yerda. Atak sxema bo'yicha inshodan atilgan. Zina. Loyihasi bo'yicha, ava. Orqasida bog'am bor ekan, ang? Orqasida bog'i bor. Bog'i yana atilgan. Yashar bog' bo'ladi, ang? Bu yeri bog' bo'ladi. Tualetlari, garajlari quyilgan. Letin tualet Ava. и garaj. Garaj, sokini blokda atilgan garaj. Arkasidan 4 metr, yan boshidan 4 metr пожарный ходы bor. Arkasidan yana 4 metr bor. Keng solingan ekan, bering. Ava, keng tashalgan. Ava, do'stlar. Пожарный ходы. Пожарный ходы. Bu yerda mana, do'stlar, пожарный ход o'tgan. Ajoyib. Metr пожарный ход. Aha. Tipa угловой da narsa. Yana, do'stlar, dokumenti. Dokumentlar. Ko'chirmasi bor. Ava, ko'chirmasi, sotish shartnomasi, Tak. hamma dokumentlari tayyor yani. Всё. Mana dokumenti kerak. Do'ppa to'g'ri notariusga borib, pulni sanab, oda o'tiraveradi, ang? Oda o'tiraveradi. Bunda loyihasi ham chizilgan. Ha, shunday proyektda bo'ladi, ang? Ava, shu proyektda bo'ladi. Всё. Chiroyli ko'rinadi ekan bu. Ava, bu yon boshdagi narsa. Shunaqa hamma bir vajib yozilgan bu yerda. Navnida nisha solinadi. Всё. Unitazi narsa nerada turadi, loyihasi. Santimetr achalang. Ava, santimetr narsa yozilgan bu Yana, yerda. do'stlar, razmerlari. Razmeri, vannasi nerada turadi. Birinchi etaj, ikkinchi etaj ekan bu. Отдельно turibdi hammasi. Shunday. Do'stlar, tayyor. Ko'ringlar. Proyekti bilan. Chizdirib o'tirmaydi. Ava, loyiha tayyor manda. Bunda Do'stlar. plastik narsa ham bor, если что. Pasporti. Pasportda yani plastik. Ya, do'stlar. To'g'ri, Ko'ringlar. addan o'tadi, to'g'ri. Do'stlar, dokumenti 100% tayyor. Ko'ringlar. Gaz ham eldan o'tib turibdi ya. Her bir ne yani fundamentin içinde bo'ladi, nerenin içinde nagruç hamma o'zi yozilgan. Всё. Proyektda loyihasi chizilgan, tayyor turibdi. Do'stlar, yine 240 kvadrat metr dokumentlarni ko'rsatdik, do'stlar. Proyekti bilan ko'chirmalari bor ekan. Do'stlar, yine bir qator tanishtirib ko'rsatib o'tdik. Общий kvadrat 240. Dokumentlarni ana, do'stlar, ko'rdingizlar. 200% tayyor, do'stlar. Стройматериал kelib, qurilishni boshlab beraverasiz. Gaz o'tib turibdi, do'stlar, asosiy. Ko'plar muxlislarimiz bizdan so'raydi. Narxi necha so'm dedingiz? Narxi 240 million dedim. Kelishuv bor. Kelishuv bor. Variantlar bormi? Yo'q, iloji boricha shu narx. Telefon nomeringiz, брат? 97 522 55 33. O'rtada jay purush, посредник yo'q, прямой mulk egasidan chiqasiz, do'stlar. 240 dan kelishib beramiz deydi. Ya shunday, do'stlar, yer o'rin arzon narxda sotiladi. Ekranda mulk egasining nomerini yozib qoldiramiz, aloqa chiqarsa. Layk uch yoddan chiqmasin. Sog' salomat bo'linglar. Пока.